Premium качество da bo'lgan Douglas brendli oyoq kiyimlarimizdan yengilliklar kelgan. Akalarim, 5 xil расцветка da ranglarni mana ko'rishinglar mumkin va dizayniga bitta e'tibor berib qo'yasizlar. Сеточный bo'ladi, akalarim, oldilari mana ko'rishinglar mumkin. Orqa tomoni кожа bilan ishlangan, сетка bilan кожа kombinatsiya qilingan. Даже mayli detallarigacha e'tibor berilgan. Akalarim, orqalarida Douglas yozuvlari, стелька lariga ahamiyat berasizlar. Ranglari ham sap-sariq, ko'zga tashlanadigan akalar. Douglas yozuvlari tushirilgan, подошва si ham zo'r, xudo xolisa oyog'inglarni umuman og'ritmaydi. Yengilgina maza qilib kiyib yurasizlar. Akalar, расцветка lari ham juda ham chiroyli ranglarda mana ko'rishinglar mumkin. Размер lari 39 dan boshlanib 44 gacha. Akalar, narxi вообще super narx. Narxi 529 ming so'mdan akalar, oq rangi deysizlarmi, qora rangi, bunaqa rangidan deysizlarmi, xullas расцветка lari bir-biridan chiroyli. Sizlarni do'konimizda kutib qolamiz, bemalol xarid qilib ketsanglar bo'ladi.